agarda shunaqa noqulay ob-havo sharoitlarida sirpanchiq holatlarda mashina haydashda keskin qattiq tormoz bosish mumkin emas va qattiq gaz bosish mumkin emas, mashina sirpanib ketadi. Bunaqa holatda biz nima qilamiz? Mana stsipleniani chuqur bosing, hozir 3 ta turibdi. Stsipleniani chuqur bosing de. Qarang, mana o'zingizga yopishtirib 2 ga olasiz-da. Mana sekin stsipleniani qo'yib oling. Hozir mana to'xtayapti, ko'ryapsizmi? Endi gazdan oling oyog'ingizni. Gaz kerak emas, de. Endi hozir yuring. Stsipleniya endi 1. Mana yana bo'shating, de yuring. Gazdan oling, gazdan oling. Mana o'zi sekin to'xtayapti, ko'ryapsizmi? Stsipleniya bo'shatib gaz. Endi поворотni pastga qilasiz. Mana shunaqa tartibda, demak, noqulay ob-havo sharoitlarida mashina haydash maqsadga muvofiq.